qurilishda yana bir yangi yo'nalishlar shulardan iboratki, o'sha shaharsozlik sohasida raqobat muhitini yaratish masalasi ham yangi normalar kiritildi. Qurilish sohasini sug'urtalash normalari kiritildi. U ham eski tahrirda yo'q edi. Bu nima sababdan degan savol bersak, mana sug'urtalash masalasi ham albatta chet el investitsiyalarini mamlakatimizga olib kirishga kafolat bo'ladi va shuni rag'batlantiradi. Chet el investitsiyalarini kirib kelishini mamlakatimizga. Bu qurilish sohasiga. Kodeksining 36-moddasida jamoatchilik nazoratining turli shakllari belgilab berilgan. Bu jamoatchilik ekspertiza komissiyalari, jamoatchilik kuzatuv komissiyalari, jamoatchilik nazorat guruhlari. Ularga shunaqa vakolat berilganki, hattoki ularni kiritgan taqdimnomalariga asosan mahalliy ijro hokimiyat organlari o'zining qarorlarini bekor qiladi. Shaharsozlik sohasida jamoatchilik muhokamalari, jamoatchilik ekspertizalarini o'tkazish normalari belgilangan. U demak shaharsozlik subyektlari egalari, bu aholi bir muayyan hududda aholisi o'sha jamoatchilik muhokamasi oldin o'tkazishdan oldin 15 kun oldin ogohlantiriladi. İllonlar, bannerlarda, plakatlarda axborot beriladi jamoatchilikka va aholiga qulay joyda tashkil etiladi. Binolarda yoki qurilish maydonchalarida va shunda 15 kun davomida shunaqa jamoatchilik muhokamasi o'tkaziladi. Jamoatchilik o'shanaqa shu muhokama jamoatchilik ekspertizasi ham deb hisoblanadi kodeks bo'yicha. Endi jamoatchilik ekspertizasini yakunlariga ko'ra qaror qabul qilinadi va davlat hokimiyati organlariga o'sha qaror kiritiladi. Masalan, mana bosh reja yechimidan misolni keltirishimiz mumkin. Mana aytdik, masalan, Germaniyada. Germaniyada tajriba o'rganilganda, mana masalan, har bir davlatga elektr energiya qancha kerak, muhim bo'lishiga qaramasdan, bir chiroyli landshaftga ega bor joyda, hududda shu energetika kompaniyasi shamol stantsiyalarini o'rnatishni rejalashtiradi. Ana jamoatchilik muhokamasiga qo'yiladi. Jamoatchilik muhokamasidan keyin aholi norozilik bildiradi. Mana shu shamol stantsiyalari bizani tabiatimizni buzadi, chunki bu turistik hudud, ko'rinishni buzadi deb aholi norozi bo'lgan. Lekin jamoatchilik muhokamasini davlat organlari inobatga olmagandan keyin aholi sudga bergan jamoatchilik va sud aholi tarafini himoya qilib, natijada aholi haq bo'lib chiqqan. Mana shunaqa tajribalardan ham olib kodeksga bize tegishli normalar qo'shilgandi. Mana shu jamoatchilik muhokamasi natijasida hattoki aholining bosh rejasi qaytadan ko'rib chiqilib, masalan bir konkret o'sha muayyan bir yechimi aholi norozi bo'lsa, masalan dam olish zonalarida yoki himoya zonalarida qandaydir o'sha bosh rejada obyektlar nazarda tutilgan bo'lsa, aholining tinchligini buzadigan, shovqin chiqaradigan o'shanda aholi o'zining e'tirozini bildirib, jamoatchilik muhokamasiga chiqarib uni o'sha bosh rejani muqobil variantini ishlab chiqishga talab qilishga haqli. Kodeksda shaharsozlik sohasida qonunchilikni buzish holatlariga chek qo'yish, ushlarga yo'l qo'ymaslik masalalari ham aks ettirilgan. 27-moddasi bilan qurilish sohasi nazorat inspeksiyalariga keng huquqlar berilgan. Masalan, agarda davlat mahalliy davlat hokimiyati organlari bosh rejani buzgan holda obyektlarni joylashtirish bo'yicha, yer ajratish bo'yicha qarorlar qabul qilingan bo'lsa, o'sha inspeksiyalar taqdimnomalar kiritib, o'sha qarorlarni bekor qilishga talab qilishga haqlidir. Bundan tashqari, o'sha inspeksiyalarga ma'muriy ishlarni yuritish, qonun buzilish faktlari bo'yicha sudlarga ham hujjatlarni topshirish vakolatlari berilgan. Yangi tahrirdagi kodeksga yangi tushunchalar kiritilganligini ham aytib o'tish joiz. Masalan, eski tahrirda aholi punkti degan tushuncha bo'lmagan. Hattoki masalan bizda deyarli 1,5 mingtaga yaqin shaharlar, shaharchalar, qishloq va ovullar mavjud, lekin aholi punktini tushunchasi berilmagan. Eski tahrirda hozir bir aniq qilib belgilab berilgan. Bundan tashqari fuqarolik obyektlari, qanaqa obyekt, noyob obyektlar, mana ayniqsa oxirgi yillarda, islohot yillarida juda noyob obyektlar qurilyapti, foydalanishga ham qabul qilindi, rejalashtirilyapti. Masalan, atom elektrostansiyasi ham u juda noyob obyektlar hisoblanadi. O'shalarni ham tushunchalari berilgan.